Qaynota, men qarang, o'tirsak bir xil ko'rinamiz ekan, a? Kamsitgan, kamsitgan nima? Qitirchilavermang, men qarang, chumal chaqqanday ular. Nosdan Nos yo'q. Ye, o'zingiz ham yo'qolib keting. A, pul yo'qda qaydan topaman nos? Ana shu savol chataqda menda ham yo'qda, qaynota. Men qarang, miyaga borib zo'r narsa keldi, qarang. Ertan chiqqaniki yo'q. Mahallamizda bitta boy bor. O'shanikiga kiramiz. E, jinnimisiz, o'g'irlik qilammi? Indamang, ey. Hech kim bilmaydi, urib chiqamiz. Uyda hech kim yashamaydi. Bo'ldi, necha foiz berasiz? 10% olasiz. E, umuman bo'lmaydi 10%. Bo'lmasa 70 ga 30. Barakasini bersin. Bo'yimga moslab berasiz. 70 ga 30, barakasini bersin. Roziman. Baraka. Bo'ldi. Ketdingmi? Qayta Ketdik. o'zi obi yo'q. Qaynamni gapiromdan urib chiqing. Qaynota, menga qarang. Siz eshikni oching, men bag'ni ko'raman. Ochilmadi. Ochilmadimi? To'xtang. Oching, qarab turaman. Ochilmadi yana. E, taqamaylo, baqa ochiladi. Kiring. Qaynota, mana kapron yangimidi? 7 marta kiyilgan. Voy, ko'nglim aynib ketyapti. Tez o'g'irlik. Ey, oyoq kiyim bor ekan, odam bormikan? Yo'q, a? Ketdik. Hey, nimunga yoqding, a? Hech kim yo'q dedingiz-ku. Ya, bo'pti, aninglar qarang. Давай. Qaynota, qanisiz? Tuting maninglar. Dadam qani? Dadam qani? Qaynota. Qaynota. Dada, turing. Turing, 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 turing. Meni o'ldirmoqchi Bo'ldi, turing, bo'lyapsiz. turing. Egasi kelib qolmasin. Hech balo yo'q. Nari xonaga o'tamiz, ketdik. Shitillatmasdan keyin svitni yaqin. Давай, qidiring. Hey, hey, idish tovoqqa kelganimiz yo'q, pulga, pul qarang. Manaqlar. Ha, senlarmi o'sha qaynota o'tgan safar shahmaqa tovug'imni o'g'irlaganlar. Menda emas. Qara anavi, qara, chaq, manaqa chaq. Qaynotam. Ishladimmi? Qana bu. Urdi. Shu Qaynota kuyovlar, bo'ldi. Hali senlarmi meni tovug'imni ham o'tgan safar o'g'irlaganlar? Kechiring aka. Senlar hali qarab tur, senlarni ekalangni ham qaynota kuyov, Kechiring aka. Hozir men senlarga melisa olib kelaman. Mana shu yerda qimillamay o'tiraman. Taqamaylovda ayib. Ochaymi? Uylarni qarang, kuyov, dahshat. Ha. Siz ham shunaqa uy solsangiz bo'laveradi. Oson emas, darmon solish. Va qaynota, yechdingizmi? E, yechilmayapti. Uyni qarang zo'rligini. Uyi dahshat ekan, a? Bu bu uyni bori ochib turgan asosiy joy travertin. Tushundingizmi? Bu travertinlar meni Dilshod o'rtog'im qilib bergan, qaynota. Voy, Qo'li gul. X-lok travertin, a? X-lok polirovka, X-lok laka. Shunasi narxini aytaymi, dodlab yuborasiz. Nechi pul narxi? 90 ming so'm. Kamiga borib, uyingizga borib, bir marta abit qilib berasiz. Lesalaga ichida. Keyin kamiga O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatadi bu o'rtoq. Shunaqa zo'r bola bor, ishonasiz. Kamiga ana so'kilni ko'ryapsizmi? So'kil, so'kil mahsulotimi, o tunikopon mahsulotimi, laboyni qiladi. Hammasini Xohlasangiz qiladimi? bor, men qarang, pastki nomerlar qo'yib qo'yaman. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatadi. Bemalol aloqaga chiqaveradi. Yeching bo'ldingizmi? Voy, yechilmayapti.